1998-yil Komiljon ota Fransiyada bo'lib o'tgan jahon chempionatiga borish uchun viza tayyorlaydi. Lekin ma'lum sabablarga ko'ra Fransiyaga bora olmaydilar. Shundan keyin xonadonlarga 21 metrli qilib Eyfel minorasini maketini qurishadi. Hatto fransiyaliklar mana shu Eyfel minorasini ko'rish uchun tashrif buyurishar ekan. ...98-yili jahon chempionati bo'ldi Fransiyada. O'shanga boraman deb maqsad qilib yurar edim. Shunga harakat qildim. Bir sabablarga ko'ra bora olmay qoldim. O'ylanib yurib, undan Fransiyani olib kelib shekka o'zim quraman deb shuni qurishga harakat qilib, o'sha 2004-yilga kelganda Eyfel minorasini bitkizdim. O'zi 7200 km temir ketgan bunga. Mana bu pastlari chuqurlangan 1,5 metr ag'nab ketadi deb qo'rqamiz-da buni. Shamol ko'p bo'ladi-yu bu yerda. Qattiq shamol bo'ladi vobshe, vahima. Va 20 yildan oshyapti, turibdi. Bitta usta bola bor ekan, olib kelganmiz. 3 ta svarishli apparatda 40 kunda bitkizganmiz. Hamma yoq tayyor edi-da. Dang'aralik hokim keluvdi, keyin o'sha odam aytgan, qilsangiz chala qolmasin, mana u nimani so'rasa ekan, demasin deb o'sha odam o'rgatgan. Bo'yi necha metr endi buni? 21 metr. Keyin 15 dan bir hisobida olganmiz. 15 metr 1 metrga joylashtirganmiz-da. 224 metr Eyfelni o'zi. Bitta Tiko mashinam bor edi, yangi mashinam bor edi. $4000 sotgan bo'lsam Tikoni uji katta pul edi-da. Nechinchi yil endi bu? Ha, 2003 gacha turgacha borganmiz-da. 2003-2002 bu oldinroq boshlanib, nima qilgan, shuning davomida ozgina qarz berib $3000 undan qarz bo'lib qolganman. Shu Tikoni majbur holatda sotib, qarzni uzganman-da. Shu bilan bu menga esdalik bo'lib qoldi-da. O bir qiziq gapni aytaymi, nimada Xlopkopromda boshlig'i bor edi-da, Fransiyaga ketib turuvdi, Farg'ona viloyatida Xlopkoprom boshlig'i Qo'qonlik Adhamjon degan yigit edi. Nimaga Jo'rabekka nima qilmagan. U endi bosh vazir edi, ruxsat bermaganda, bosh vazir ruxsat bersa boradi ekanda, ular katta odamlar shunaqa. O'sha aytuvdi. Xotinga aytaveraman kelib, nima aytib qo'ygandim, shu qachon boramiz har nima kelgan kunim Farg'onaga qatnab ishlayman deydi. Xotin so'raveradi, har kelsam ko'ylak tiktiradi deydi. Fransiyaga borganda kiyaman deb deydi, ko'ylak tiktiradi deydi. Deb o'ylab ko'rdim deydi. U aqda xo'jayindan o'tish kerak. Ras ruxsat bermay qo'ysa nima qilaman dedim deydi. Keyin u bitta keldi-da u endi. Bitta gapiryapti, buni ko'rib. Mashikka olib kelaman dedi. Shu bari qo'ynangda ovulor, o'sha yerda Fransiya shekka ko'chibdi deyman deb o'sha Adhamjon aytuvdi. Keyin kelishganmi? Yo'q, keyin ketishgan, nimaga ruxsat bergan. Ruxsat bergan, keyin ketgan. 2008-yili elchini xotini keldi. Fransiyani madaniyat markazining boshlig'i. Bizga nasib bo'lsa ham biz bu yerda ko'rib o'tiribmiz. O'g'lim 4 marta. Hozir kunlarda ham nimada? Fransiyada hozir bugun Chorvadorda nimaga выставkaga boruvdi, Pribaltikaga. Latviya, Litva, Estoniya nima kecha o'sha nimaga Fransiyaga ketyapman endi deb gapirgan. Qo'qon Davlat pedagogika institutini bitirganman, matematika fakultetida 12 yil nima fizikadan dars berdi, fizika fanidan.
keyin boshqa ishlarga o'tib ketganman-da.